Katta ekan, ha bu. Voy, u ana pamperschalari ham bor ekan. Вислоухий. Mana Scottish Fold bu. Да. Ha, katta ekan, ha bu. Voy, u ana pamperschalari ham bor ekan. Nechi pulda olsan buni? 300. 300 nima? So'm. Ha, 300 ming so'm. Gap yo'q. Necha yosh bu? 6 oylik. 6 oylikmi? Yo'q, ey, вообще katta-yu 6 oyga. 6 oylik. Ovqat yeb boqilgan. Rosa boqibsan, ne? Да. San majburlab sotishyaptimi deyman, ha? Olib chiqib sotib tashlab deyishdimi deyman. Sotib yubor deyishdimi deyman. Oyimga yoqmaydi. Telefoning nechi? Telefoning nechi? 95 020 22 80. Ana, mana shuni olsanglar 300 ming so'm yaxshi zo'r ekan. O'g'il bolami, qiz bolami? O'g'il bola. Tozasi, qani qo'lini tagini ko'rsat. Да. Jahli chiqdi. Jahli chiqdi. Шиншилла серебристая ekan. Gap yo'q, mana buni qaranglar kattaligini. Buni nechi pul dedingiz, aka? 1,5 million. 1,5 million. Mana kattaligini qaranglar. Qandoq bu, aka? 2 yoshmi? Bir oy kam, 2 yoshda. 1 oy kam 2 yosh. Basharala серьезный, shuni deputat mushuday bular. Buni 1,5 million dedingiz, a? Telefoningiz nechi edi? 90lik 949 01 45. Mana. Mana bir ragdoll, a? Nechi pul bu? 7 oylik, 500 ming. 500 ming. Qani buni ham olib ko'rsating, размер ini ko'raylik. Bular ja dangasa bo'ladi, ragdolllar. Bu 7 oylik ekan. O'g'il bolami, qiz bolami bu? Bola bu, o'g'il bola. Турецкая ангора. Nechi pul bu? 900 ming. Qandoq bu? 8 oylik. Bunaqa lekin har doim ham ko'ravermaysizlar. 900 ming ekan. Nima mushular bular? Турецкий ангорка bor, maykun bor. Ha, bu maykunmi? Bu ani katta bo'ladi. Bitta qoldi. Meykun ekan, o'g'lim. Nechi pul sotasiz, aka, shuni? 500 mingdan sotyapman. Ha, toza meykun emasmi? Toza maykun. Yo'q, ne unaqa arzon? Qimmat ko'tarmaydi bozor. Bu qandoq bu? Bir oylikmi deyman, ha? 1,5 oylik bor. Man bir oylisinimi, 1,5 oylisini 350 dollargami? Mana shunaqa edi hozir. Yo'q. Nechi pul dedingiz? 500 mingmi? Telefoningiz nechi? 97 744 88 01. Bo'ldi.